Bu Hindistonni qoq ikkiga bo'lgan mavzu. Yangi qonun loyihasi qo'shni mamlakatlardan keluvchi noqonuniy muhojirlarga af taklif qiladi. Ammo bir shart bilan. Ular musulmon bo'lmasliklari kerak. Va bu iqtidordagi BJP millatchi hukumati olgan eng bahsli qarorlardan biri. Hukumat qonun loyihasini kamsituvchi emas, balki islomiy mamlakatlar, Pokiston, Afg'oniston va Bangladeshdagi ta'qiblardan qochayotgan ozchiliklarga yordam deya izohlaydi. Mana bu kabi targ'ibotchilar musulmonlarni istisno qilish bilan hukumat Hindistonning dunyoviylik va diniy toqatbardorlik kabi asos qadriyatlarini poymol qilmoqda. Insonning dini fuqarolik olishda rol o'ynamasligi kerak deyishadi. Ko'plar esa qonun loyihasi musulmonlar jamoasini yakkalash quroli degan gumonda. Bu hindlarga berilayotgan dastakka o'xshaydi. Va umuman, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, keyingi 5 yilda musulmonlarga qarshi xitoblar keng yoyildi. Bugungi kunda butun dunyo bo'ylab ayni jamoa katta sondagi zo'ravon hujumlarga duch kelmoqda. Bu ularni yanada himoyasiz qolishlariga sabab bo'layotir. Mazkur qadam parlamentda g'azabnok munosabatlarga sabab bo'ldi. Bu hech kimni huquqidan mahrum qilish emas, balki odamlarga huquq berishdir. Qochqin bilan josus o'rtasida farq bor. Biroq faollarga ko'ra, qonun loyihasi mamlakatning 200 millionlik musulmonlari uchun salbiy ishoradir. Shubhasiz, siz bu mamlakat faqat hindlarniki deya o'z hindlaringizni oziqlantirmoqdasiz. Dunyoning eng katta demokratiyasi bag'ri keng edi va xalqni sig'dira olardi. Bugun esa dunyo sahnasiga mayda va adovat saqlovchi xalq sifatida kirib bormoqdamiz. Hindiston buning uchun oyoqda turmagandi. Bahsu munozaralarga sabab bo'layotgani faqat musulmonlar masalasi emas. Shimol-sharqiy shtatlardagi namoyishchilar dinidan qat'iy nazar hech qanday muhojirni istamasliklarini aytishmoqda. Shu bilan birga, din, fuqarolik va ijtimoiy kelib chiqish bilan bog'liq murakkab tortishuvlarga sabab bo'layotgan yangi qonun loyihasining Hindiston dunyoviy demokratiyasiga ta'siri borasida ham xavotirlar bor.